siz o'zingiz xohlagan yuz teringizga oppoq chiroyli yuz teriga ega bo'lishingiz mumkin. Qanday qilib? Agar noto'g'ri parvarishni to'xtatsangiz. Tabiiy kosmetologiya, tabiiy parfyumeriya mahsulotlari bilan foydalanganingizda, muhim maskalarda foydalanganingizda yuz teringizda sezilarli natijalar bo'ladi. Muhim maskalardan foydalanib ko'ring. Quyidagi telefonga telefon qiling yoki shahar aptekalaridan va parfyumeriya magazinlaridan sotib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum Yosharish kanali a'zolarim, sevimlilarim, aziz YouTube do'stlarim. Bugun ham sizlar bilan foydali bo'lgan video rolik qilamiz. Bugungi video roligimiz albatta sizga foydali bo'ladi. Bugun tanamizga, o'zimizni terimizga chiroy beradigan, undan tashqari tishlarimiz, soch tirnoqlarimiz sog'lom bo'lishi uchun bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar haqida gaplashamiz. Bu mahsulotlar asosan kalsiy bo'ladi. Kalsiy D3, kalsiy vitaminlarini biz qabul qilib turishimiz kerak bo'ladi. Bu kalsiyga boy bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarimiz qaysiligini hozir aytib o'taman. Kalsiy organizmimizda nima vazifalarni bajaradi? Kalsiy organizmimizda bizni suyaklarimiz, suyak skeletlarimizni mustahkam qilish uchun, tishlarimiz yaltirab, sog'lom nur sochishi uchun, undan tashqari soch, tirnoqlarimiz va butun terimizni faol, chiroyli bo'lishiga yordam berishi uchun bizga yordam beradigan kalsiy vitaminlari bo'ladi. Bu kalsiy vitaminlarini biz har kuni kunlik oziq-ovqat mahsulotlaridan olishimiz mumkin. Kunlik oziq-ovqat mahsulotlarida kalsiylarimiz ko'proq sut mahsulotlarida bo'ladi. Sut mahsulotlaridan tashqari boshqa o'simlik mahsulotlarida ham kalsiy vitamini bor. Bizni aktiv faol bo'lishimiz hammasi bizni organizmimizga bog'liq. Organizmimiz aktiv faol bo'lishi uchun hamma bizda minerallar va vitaminlar, aminokislotalar tanamizda hammasi yetarli bo'lishi kerak. Buning uchun biz kunlik oziqlanishimiz uchun sifatli, imkoni boricha sifatli oziq-ovqatlarni iste'mol qilishimiz kerak bo'ladi. Bunda bizga yordam beradi kalsiyga boy bo'lgan mahsulotlarimiz. Eng birinchi bo'lib oq kunjutda ko'proq uchraydi. Bir kunda siz bir kun davomida 100 gram kunjut iste'mol qilsangiz, kunlik kalsiyga bo'lgan ehtiyojingizni qondirgan bo'lasiz. Hozir aytib o'tiladigan mahsulotlarni hammasini bir kunda qabul qilish mumkin emas. O'shalardan birini tanlashingiz mumkin. Qaysi birisi sizga qulay bo'lsa, o'shandan bittasini tanlashingiz mumkin. Bunga kiradi sut mahsulotlari, yana aytib o'tdim, kunjut, undan keyin zig'ir urug'i. Zig'ir urug'ini tarkibida ham kalsiy bor. Zig'ir urug'i asosan omega yog'lari bizni yoshartiruvchi moddalarga boy bo'lganligi bilan juda ham mashhurdir. Zig'ir urug'ini maydalangani va zig'ir urug'ini o'zida kalsiy kam miqdorda bo'lsa ham bor. Bundan ham kun davomida siz ertalab yoki tushlikda ovqatdan oldin 100 gram maydalangan zig'ir urug'i iste'mol qilsangiz, kunlik kalsiyga bo'lgan ehtiyojingiz to'ldiriladi. Zig'ir yog'ida, tozalangan zig'ir yog'ida esa kalsiy yo'q. Bu tozalangandan keyin, yog' tozalangandan keyin kalsiy bunda parchalanib ketadi. Undan tashqari karam turlari, karam turlarida ham kalsiy moddamiz bor. Karamni ayniqsa brokkoli, gul karamlaridan ko'proq iste'mol qilib turing. Bu bizni chiroyli bo'lishimizga juda ham yaxshi hissasini qo'shadi. Brokkoli, gul karamlari bundan salatlar tayyorlab yoki dimlab pishirib iste'mol qilishingiz mumkin bo'ladi. Anjir mevasida ham kalsiy moddasi bor. Anjir mevasidan ham iste'mol qilib turishingiz mumkin bo'ladi. Undan keyin o'simlik sutlarida, o'simlik sutlarini biz qanday tayyorlashimiz mumkin? Masalan, qaysi o'simliklar? Soya o'simligi bo'lishi mumkin. Undan blenderdan chiqarib sut tayyorlab olib ichishingiz mumkin. Bodom, shirin bodom, undan keyin zig'ir urug'i, mana shularni hammasini siz sut tayyorlab ichishingiz mumkin bo'ladi mana shu mahsulotlardan. Eng yaxshi kalsiyga boy bo'lgan mahsulotimiz bu shirin bodomdir. Shirin bodomni har kuni siz kuniga 5ta 6ta uzoq bilan 10ta iste'mol qilsangiz, sizda kunlik kalsiyga, vitamin E ga
Undan keyin magniy mana shunaqa mikro va makro elementlarga boy bo'lgan mahsulotni iste'mol qilgan hisoblanasiz. Bodomda kalsiydan tashqari magniy terimizni yaltiratadigan, undan keyin vitamin E bizni qarish jarayonlarimizni to'xtata oladigan moddalar bor. Albatta, yuqorida aytib o'tilgan tabiiy mahsulotlardan siz kun davomida mana shu yuqorida aytilgan hamma tabiiy mahsulotlarning qaysidir bittasini hech bo'lmaganda bir kun davomida iste'mol qilishingizni tavsiya qilib qolaman. Bu sog'ligimizni, o'zimizni, tanamizni chiroyli bo'lishini shunday tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilish orqali biz asrab qolishimiz mumkin bo'ladi. Hammamizni bu o'zimizni qo'limizda juda ham oson, faqatgina bularga vaqtida rioya qilib siz o'z tanangiz va teringiz go'zalligini saqlab qolishingiz mumkin.